Uvol bo'lyapsanmi? Uvol bo'lmay nima bo'lyapti? Issiqda tashqariga chiqsam tanam qavjirab ketdi. Shaharda birorta odam qolmadi, hammasi namar ketaverdi. Ha, biz ham chiqaylikmi? Yo'q, sen konditsioner so'ravding? Ha, so'ravdim. Topdim. Ha, yo'q, sen o'tgan safarga o'xshab qimmat ana mana deydigan konditsionerchilarni topasan. To'rtta non berasan, o'zida kilo o'rnatib ketadi. Yo'q, ha? Yurchi. Otash. Otash isib ketdi. Mana ketibdi-ku. Konditsionerchi top. Mana o'zi yetib oladi. Uncha ulug' oldi, voy voy. Oy. Hozir telefon ko'raman, klient kelib qoladi. Kelinglar, nima xizmat? Ko'sh, mana yetib keldi. Zumrad aka, mashinaga bitta konditsioner qilib bering. Voy, tashqariga chiqsam badanim bilan basharam borku qavjirab ketdi. Nimadir qilib konditsioner o'rnatmasa bo'lmaydi. Ha, bilan bashalarga nima bo'lgan? Pastga tushib qolgan. Bu Lola Chorsi 4 21 qilib yuraverib, mana shunaqa bir taraf qorayib ketibdi. Mana azoyi badanim qorayib ketibdi. Tezroq bitta konditsioner o'rnatib bering, basharam пешеход bo'lib bo'libdi. Tezroq bo'lishcha ko'chaman.